Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Jonli muloqot Abituriyent 2023 loyihasi yana o'z ishini davom ettiradi. Bugun haftaning payshanba kuni 20-iyul. Bu degani esa qabul jarayonlari o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Oxirgi kun, shoshilib qoling. Demak, biz doimgidek mavzuni tanishtirishdan boshlaymiz o'z ishimizni. Bugun odatdan chetga chiqqan holda umumiyroq qilib olishga harakat qildik. Demak, abituriyentlarni qiziqtirgan eng muhim umumiy savollarga javob beramiz. Javobni esa bizga doimgidek mutaxassislarimiz berishadi. Demak, tanishinglar bilan. Bilim va malakalarni baholash agentligi bosh mutaxassisi Jamshidbek Odilov. Xush kelibsiz. Oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi axborot xizmati bosh mutaxassisi Zafarbek Amirqulov. Assalomu alaykum. Demak, keling azizlar, bugun birinchi umumiy ma'lumotlarni berishdan boshlasak, doimgidek. Demak, umumiy ma'lumotlar beradigan bo'lsak, hammaga ma'lum, 20-iyundan boshlab davlat oliy ta'lim muassasalarining bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish boshlangan edi. Mana bugun qabulning so'nggi kuni, so'nggi soatlari deb aytsak ham bo'ladi. Demak, abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish bugun 23:59 ga qadar davom etadi. Demak, abituriyentlarimiz mazkur vaqtga qadar bemalol onlayn ro'yxatdan o'tishlari, agar ro'yxatdan o'tgan bo'lsalar, tanlagan ta'lim yo'nalishlarini yoki ustuvorliklarini, umuman istalgan ma'lumotlarini o'zgartirishlari mumkin va ularga test sinovi uchun to'lovni amalga oshirish uchun bir kun qo'shimcha vaqt berilyapti. Ya'ni ular ertaga 21-iyul kuni 23:59 ga qadar to'lovni amalga oshirsalar bo'ladi. Rahmat. Shuningdek, bu jarayonlar, demak, bu onlayn ro'yxatdan o'tish jarayonlari bo'lsa, barcha abituriyentlarimiz va yurtdoshlarimiz uchun muhimi bu imtihon jarayonlari hisoblanadi va uning adolatli va shaffof o'tkazilishi qay darajada bo'lishi. Shu o'rinda biz oldingi ko'rsatuvlarda ham ta'kidlagan edik, tegishli tashkilotlar va idoralar bilan hamkorlikda ishlayapmiz deb. Va mana joriy haftada Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi korrupsiyaga qarshi kurash agentligi bilan birgalikda qo'shma qaror qabul qildi va unga ko'ra, demak, butun bir imtihon jarayonlari onlayn ro'yxatdan o'tgandan keyin kasbiy ijodiy imtihonlar boshlanadi oliy ta'lim muassasalarida va mana shu jarayonlar hamda test o'tkaziladigan jarayonlarni, demak, korrupsiyadan xoli o'tishi, ularni oldini olish, profilaktik tadbirlarni o'tkazishda hamkorlik qiladi. Va bundan tashqari o'sha jarayonlarni turli turgan joyidan, ya'ni vaqt va makon tanlamasdan onlayn kuzatish imkoniyati bu yil ham yaratilmoqda. Demak, barcha abituriyentlar yoki ota-onalar imtihon.edu.uz platformasi orqali onlayn tarzda jarayonlarni kuzatib borish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Rahmat, hurmatli teletomoshabinlar, men esa sizlarga eslatib o'taman, barcha savollaringizni abituriyent 2023 bot manzilimizga yuborishingiz mumkin. Savollar esa kelishni boshladi. Demak, bugun oxirgi kun, onlayn to'lovlar masalasi eng aktual bo'lib qolmoqda. To'xtalib o'tamizmi? Albatta. To'lov masalasida oldingi ko'rsatuvlarda ham juda ham ko'p ma'lumot berganmiz, lekin yana bir bor ta'kidlasak, ular uchun ziyon qilmaydi, chunki hozir eng dolzarb savollardan biri shu bilan bog'liq. Demak, test sinovida ishtirok etish uchun ayrim toifadagi abituriyentlarimiz to'lovni amalga oshiradi. O'z-o'zidan bu yerda kimlar to'lovni amalga oshiradi emas, kimlar to'lovni amalga oshirmaydi degan savolga javob bersak, o'z-o'zidan qolganlar to'lovni amalga oshirishi kerak bo'ladi. Demak, kimlar to'lovni amalga oshirmaydi? Birinchi o'rinda joriy yilda ta'lim muassasalarini tugatayotgan abituriyentlar, bular umumta'lim maktablari, akademik litseylar va kasblar maktablari. Bunga kollej va texnikumlar kirmaydi. Mana hozir ijtimoiy tarmoqlarda, ayrim Telegram kanallarda shunday izohlar yoki shunday maqolalar ham berilyapti. Kollejni yoki texnikumni diplomi kech berilgan, men ro'yxatdan o'tishga ulgurmadim qabildagi bir maqolalar chiqyapti. Demak, bunday izohlarga hech qanday o'rin yo'q, chunki ular 11 yillik ta'limni tugatgan holda kollej yoki texnikumga o'qishga qabul qilingan. Ular bemalol 11 yillik ta'limni hujjati bilan ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Demak, birinchi o'rinda maktab, akademik litsey va kasblar maktablarini joriy yilda tugatayotgan abituriyentlarimiz to'lovni amalga oshirmaydi. Bundan tashqari, oldingi yillar bitiruvchisi bo'lgan abituriyentlarimizda nogironligi bo'lgan shaxslar, to'liq davlat ta'minotidagi shaxslar, ijtimoiy himoya yagona reyestriga kiritilgan shaxslar va ularning oila a'zolari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar hech qanday to'lovsiz bepul tarzda imtihonda ishtirok etadi. Demak, mazkur toifalarga kirmaydigan abituriyentlarimiz imtihonda ishtirok etish uchun bazaviy hisoblash miqdorining yarim barobar
barobari miqdorda to'lovni amalga oshirishlari kerak va to'lov 21 iyul kuni 23:59 ga qadar qabul qilinadi. Undan so'ng to'lovlar barcha jarayonlar yakunlanadi va to'lovni amalga oshirmagan abituriyentlarimiz test sinovlarida ishtirok eta olmaydi. Qisqa qilib aytganda, demak, yana bir kun muddat bor ularga. Ertaga kechki 23:59 ga qadar. Tushunarli. Navbatdagi savol. Nafaqa oluvchilar uchun tekin ekan o'qishga topshirish bilmasdim. To'lov qilib yuboribmiz. To'lovni qanday qaytarib olamiz endi? Hozir demak toifalarni keltirib o'tdik. Kimlar to'lovdan ozod qilingani, bu yerda nafaqa oluvchilar belgilanmagan. Balki nogironligi bor shaxslar. Agar haqiqatdan ham to'lovni amalga oshirmaydigan toifada bo'la turib, demak tizimdan ro'yxatdan o'tayotganda ularni ma'lumot mana bu yerda shunday narsa bor, sal kengroq javob berish kerak. O'zi aslida to'lovni amalga oshirmaydigan abituriyentlarimiz uchun kvitansiya shakllantirilmaydi. Invoice chiqmaydi. Qanday holatda bunday narsa bo'lishi mumkin degan savol bo'ladigan bo'lsa, abituriyentimiz ro'yxatdan o'tganda uni tegishli imtiyozi tegishli tashkilotlardan bizga taqdim etilmagan yoki real vaqt rejimida kelmagan yoki u ro'yxatda oldindan mavjud bo'lmagan, ro'yxatdan o'tgandan so'ng borib u ro'yxatga qo'shilib, undan keyin bu ma'lumotlarni yuklab olgan bo'lsa, o'z-o'zidan to'lovdan ozod qilingan toifaga o'tadi. Bunday holatda abituriyentlar Bilim va malakalarni baholash agentligi direktori nomiga ariza yozib yuboradigan bo'lsa, ularning arizasi ko'rib chiqiladi va haqiqatdan ham to'lov amalga oshirmaydigan toifada bo'ladigan bo'lsa, ularning to'lovi to'liq qaytariladi. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi savol. Bu yil abituriyentlarga savollar yangi darsliklardan keladimi yoki eskisidan? Chunki bu yil ko'plab maktab kitoblari yangilandi. Va ikkinchi savolimiz keyingi 2024 yildachi bir yil avvalgi ham tayyorgarlik ko'ryapmiz. Aynan shu mavzuda shu ko'rsatuvni bir sonini to'liq test topshiriqlar mazmuniga bag'ishlagandik va bu savolga ham javob berilgan va u yerda savollar darsliklar asosida emas, demak, dastur va standart asosida tuzilishi ta'kidlangan. Va yangi darsliklar, demak tavsiya etilgan darslar ro'yxatda mavjud emasligi, demak amalda bilamiz hozir 11 sinflarda darslar yangilanmagan, oldingi sinflarda 10 yoki 7 sinflarda yangilangan, joriy yil bitiruvchilari esa yangi darsliklar asosida ta'lim olmagan. Shuning uchun abituriyentlarga tavsiya qilingan darslar ro'yxatida yangi darslar mavjud emas. Shuning uchun yangi eski degan savolga hojat yo'q. Muhimi mavzular to'liq o'zlashtirilgan bo'lsa, dastur asosida savollar shakllantiriladi. Tushunarli, rahmat. To'g'ri aytyapsiz. Har safar dasturlarimizni aynan bir mavzu doirasida olib bordik, lekin bugungi mavzuimiz umumiy bo'lgani uchun takror savollarga ham javob berishimizga to'g'ri keladi. Navbatdagi shu o'rinda javob berib ketaylik. Marhamat. Chunki ikkinchi savol 2024 yilda qanaqa bo'ladi degan savol ham bor edi. Asli shu 2023-2024 o'quv yilini darsliklar namunaviy darsliklar ro'yxati yoki fanlar majmuasi 6 oy oldin o'zi tasdiqlanib bo'lgan edi. Keyingi yil uchun ham, demak, imtihon jarayonlari o'tgandan keyin, ya'ni keyingi imtihon bo'lishdan hamda 6 oy oldin, demak, e'lon qilinadi. Bu albatta tegishlilik bo'yicha maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi hamda oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligining takliflari asosida agentlikka taqdim etiladi. Agentlik keyin shakllantirib buni jamoatchilikka ma'lum qiladi. Abituriyentlarda bemalol vaqt bo'ladi tayyorgarlik ko'rish uchun, o'rganib chiqish uchun. Rahmat. Men ta'lim tilini rus tilida qilganman. Endi hamma imtihonlarim savollari rus tilida beriladimi yoki majburiy fanlargina rus tilida bo'ladimi deyilgan bir savol bor ekan. Demak, abituriyentlarimiz ta'lim tili sifatida qaysi tilni tanlasalar, test topshiriqlari ham aynan shu tilda boradi. Abituriyentlarimiz ro'yxatdan o'tishda 7 ta ta'lim tilidan birini tanlashlari mumkin. Eng asosiysi bu o'zbek, rus va qoraqalpoq tillari va bundan tashqari 4 ta qardosh tillar mavjud. Bu qozoq, qirg'iz, tojik va turkman tillari. Bundan bir necha yil oldin, demak, qardosh tillarda ta'lim olish istagini bildirgan abituriyentlarimizga shunday cheklov qo'yilardi. Ya'ni abituriyent aynan shu tilda maktabda tahsil olgan bo'lishi kerak edi. Ya'ni ta'lim tilini tojik tili sifatida tanlamoqchi bo'lsa, maktabda aynan tojik tilida ta'lim olgan bo'lishi kerak edi. Demak, so'nggi yillarda bu amaliyot bekor qilingan. Demak, joriy yilda ham bu cheklov olib tashlangan. Abituriyentlarimiz istalgan ta'lim tilini tanlab, imtihonlarda shu tilda test topshiriqlarini ishlashlari mumkin. Demak, bu savolga qisqa javob beradigan bo'lsak, ta'lim tili qaysi til bo'lsa, savollar shu tilda boradi. Majburiy fanlar ham, mutaxassislik fanlari ham davom etadi. Albatta. Tushunarli, rahmat. Namunaviy test savollarini tushadigan test savollariga qay darajada yaqinligi bor?
deyarli bir xil desek ham bo'ladi. Aynan takrorlandi deb ayta olmaymiz. O'z-o'zidan namunaviy test topshiriqlari, demak, yozgi imtihonlarda tushadigan test topshiriqlari bilan bir xil spetsifikatsiya asosida shakllantirilgan. Rahmat. Yaqinda rasmiy sahifalarda pensiyadagi harbiylar farzandlariga alohida kvota doirasida oliygohga kirish uchun imtiyozlar beriladi degan fikrlarni ilgari surilganini ko'rdim. Ushbu qaror qachondan kuchga kiradi? Hozir qonunchilikda bunday narsa mavjud emas. Agar adashmayotgan bo'lsam, bu prezidentlik nomzodi Shavkat Mirziyoyev tomonidan saylovoldi dasturida e'lon qilindi. Agar bu qonunchilikda tegishli tartibda belgilanadigan bo'lsa, uni tartibini keyinchalik bemalol e'lon qilsak bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savol, nega avvalgi davlat imtihonida bo'lib o'tgan testlardan namunalar bu yil chiqarilmaydi va nima uchun bunday? Test namunalari saytimizda mavjud. Ancha oldin e'lon qilingani uchun abituriyentlarimizda yaqin orada e'lon qilinmadi-ku degan mazmunda savollar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Tushunarli. Demak, ular bor saytda. Albatta bor. Bu yil rus tili va ona tili yo'nalishiga topshiradiganlarga rus tili adabiyotidan savol tushmaydi degan gap to'g'rimi? Hamroyevadan kelgan savol. Endi bu yerda hozir barcha ta'lim yo'nalishlarini fanlar majmuasini yoddan bilmaymiz. 500 dan ortiq 600 ta atrofida ta'lim yo'nalishlari mavjud. Bu yerda fanlar majmuasiga e'tibor qaratish kerak. Agar fanlar majmuasida rus tili va adabiyoti yozilgan bo'lsa, o'z-o'zidan shu doirada savollar tuziladi. Agar rus tili deb yozilgan bo'lsa, rus tilini dasturi asosida savollar tuziladi. Rahmat. Demak, imtihonlar qachondan boshlanishini ayta olasizmi? Taxminiy sanasini bilsak ham yaxshi bo'lar edi. Demak, imtihonlar o'z-o'zidan hozir ikkiga bo'linadi. Bu kasbiy ijodiy imtihonlar va test sinovlari. Kasbiy ijodiy imtihonlar shu yaqin kunlarda boshlanadi oliy ta'lim muassasalari tomonidan. Bunda abituriyentlarimiz imtihonlarning boshlanish kunini bevosita oliy ta'lim muassasasining o'zidan, uning rasmiy veb-saytidan yoki ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalardan olishlari mumkin. Chunki to'liq barchasi oliy ta'lim muassasasi tomonidan muvofiqlashtiriladi, hammasi har xil vaqtda boshlanadi. Endi bevosita test sinovlariga to'xtaladigan bo'lsak, hozir imtihonning aniq sanalari belgilanmagan, chunki hali ro'yxatdan o'tish davom etyapti. Demak, bugun ro'yxatdan o'tish, ertaga to'lov yakunlangandan so'ng abituriyentlarning umumiy soni aniq bo'ladi va ularning taqsimoti amalga oshiriladi. Imtihon boshlanishi, demak, taxminan aytsak bo'ladi, avgust oyining dastlabki kunlariga to'g'ri keladi. Va xudo xohlasa shu ko'rsatuvni keyingi sonida to'liq shu mavzuda gaplashamiz va o'ylaymanki imtihon sanasini ham undan aniq ayta olamiz. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi savol. Menda ingliz tilidan sertifikat bor. Imtihonga kirganimda javoblar varaqasida ingliz tili fanidan hamma javob variantlari belgilangan bo'ladimi men uchun yoki qanday bo'ladi? Shuni tushuntirib bera olasizmi degan savol bor. Abituriyentimizda chet tilidan yoki umumiy ta'lim fanlaridan sertifikat mavjud bo'ladigan bo'lsa va ular sertifikatdan foydalanish istagini bildirgan bo'lsa, ular uchun test topshiriqlari kitobida bu fandan test topshiriqlari bormaydi va abituriyentga bu fan uchun ajratilgan vaqt qirqib qolinadi. Ya'ni shu abituriyentimiz misolida ko'radigan bo'lsak, demak, chet tildan ozod qilingan bo'lsa, ular demak bitta mutaxassislik va 3 ta majburiy fandan test sinovida ishtirok etish kerak va ularga test sinovida boshqa abituriyentlar qator 3 soat emas, 2 soat vaqt beramiz. Ular chet tildan hech narsa belgilamaydi, javoblar orasida ham hech narsa belgilangan bo'lmaydi. Avtomatik tarzda ularning natijasini chiqarayotganda biz ularga chet tili birinchi fan bo'ladigan bo'lsa 93 ball, ikkinchi fan bo'ladigan bo'lsa 63 ball beramiz. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi savol. Men hozir 10-kunigacha, 10-iyulgacha bo'lsa kerak, qabulda ro'yxatdan o'tgan edim, yo'nalishimni tanlagandim, bir ikkita joyni almashtira olmaymanmi endi? Fikrlar o'zgargan holatlarda. Bu yerda ikkita holat mavjud. Demak, bir ko'rsatuvni alohida chet tilidan ijodiy imtihonlarga bag'ishlab o'tkazgan edik va unda to'liq ma'lumot berilganda, demak, qisqaroq berib ketamiz. Joriy yilda 8 ta oliy ta'lim muassasasiga kirishda chet tili birinchi mutaxassislik fani bo'lgan yo'nalishlarda chet tilidan ijodiy imtihonlar o'tkaziladi va ularning qabuli 10-iyul kuni yakunlangan. Bu shu ko'rsatuvda ham takror aytilgan. Demak, mana shu yo'nalishga topshirgan abituriyentlarimiz bo'lsa, ular yo'nalishlarini o'zgartira olmaydi. Hozir bizda chet tildan ijodiy imtihonlar boshlangan. Demak, bugun ularni suhbat bosqichi yakunlanadi. Agar hali suhbat bosqichiga bormagan bo'lsalar, bugun borib
iştirak etsin. Ertadan boshlab 21-chi, 22-chi, 23-chi iyul kunlari bevosita uning yozma bosqichi o'tkaziladi. Abituriyentlar qachon, qayerda, qaysi vaqtda imtihonda ishtirok etishini shaxsiy kabinetidan bilib olishlari mumkin. Bunda ularga ruxsatnoma shakllantirilgan va barcha ma'lumotlar keltirilgan. Demak, bu yo'nalishlarda bo'lsa bevosita imtihonga borish kerak. Agar chet eldan ijodiy imtihon o'tkaziladigan emas, boshqa yo'nalishlarga topshirgan bo'lsa, bugun 23.59 ga qadar bemalol yo'nalishlarni o'zgartirsa bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savollarni ko'pi shaffoflik masalasida kelyapti. Menimcha abituriyentlarimiz kuzatib borishyapti. Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi bilan birgalikda qo'shma qaror e'lon qilindi, tasdiqlandi. Shu masaladan to'xtalib o'tsak. Albatta, shaffoflikni ta'minlashda avvalo birinchi bo'ladigan yaqin kunlardagi imtihon bu kasbiy ijodiy imtihonlar bo'ladi. Kasbiy ijodiy imtihonlar har bitta oliy ta'lim muassasasida, demak, mutaxassisligiga ko'ra yetuk malakaga ega bo'lgan, tajribaga ega bo'lgan ekspertlardan, demak, tashkil topgan komissiya a'zolari tomonidan o'tkaziladi. Deylik, jurnalistika sohasi mavjud bo'lgan oliy ta'lim muassasalarida, alohida jurnalistika sohasi bo'yicha yoki san'at madaniyat yoki jismoniy tarbiya bo'ladigan bo'lsa, demak, bu har bir soha bo'yicha o'ziga, demak, malakasi yuqori bo'lgan komissiya tomonidan bo'ladi. Bu nima degani? Bu komissiya o'sha abituriyentni avvalo shu tanlagan sohasi bo'yicha iqtidori mavjud yoki yo'qligini, ikkinchisi o'sha belgilangan mezonlar, talablar doirasida qo'yilgan talabni qanchalik darajada bajarishi. U yerda mezonlarda uni 100% javob bersa necha ball berilishi, deylik, uni protsentlariga qarab, ya'ni foizlariga qarab, demak, adolatli baholab borishadi. Ularni baholashi qay darajada shaffof bo'layotganligi, albatta biz yuqorida ham aytdik, imtihon.edu.uz orqali, demak, bu barcha ota-onalar, kuzatuvchilar onlayn ko'rishi mumkin bo'ladi. Undan tashqari bevosita o'sha qabul komissiyalarining tashkiliy qo'mitalari tarkibida o'sha compliance nazorat bo'limlarining xodimlari, ichki ishlardan va boshqa tegishli, demak, organlarni, demak, xodimlari bo'ladi va ular bevosita bo'layotgan jarayonlar qanchalik to'g'ri, adolatli, belgilangan mezonlar asosida bo'layotganligini kuzatib boradi. Va o'sha qayerdadir qoida buzarlik holatlari uchraganda darhol ularga murojaat qilishlari afzal bo'ladi. Mana shu qoida buzarlik holatlariga ham to'xtalib o'tsak, qoida buzarlik holatlari qayd etildi deylik, abituriyentimizga kelib ogohlantirish beriladimi yoki bayonnoma tuzib rasmiylashtirib chiqarib yuboriladimi darhol? Bu amaliyotda turlicha bo'lgan. Deylik, o'tgan yilgi amaliyotni oladigan bo'lsak, aynan bevosita o'sha jismoniy madaniyat, jismoniy tarbiya sohalarida o'sha holatlarda avvalo o'sha abituriyentlar imtihonga kirish oldi, imtihon hududiga kirish oldi, ogohlantiriladi. O'sha yerdagi tashkiliy komissiya tomonidan ogohlantiriladi. Va ungacha qabul komissiyalari mavjud oliy ta'lim muassasalarida. Ular maslahat berib, imtihon jarayonlari qay tartibda bo'lishini tushuntirishadi. Va undan tashqari, demak, imtihon jarayoni, imtihon hududiga kirdimi abituriyent, to'liq imtihon tartibida belgilangan qoida bo'ladi. Qoidani buzgan abituriyent o'sha, demak, imtihonlardan chetlashtiriladi. Shu bois ortiqcha xatti-harakatlar qilmaslik, belgilangan tartib bo'yicha o'zlarini iqtidorlarini, o'zlarini imkoniyatlarini ko'rsatishgani ma'qul bo'ladi, tavsiya etiladi. Rahmat. Navbatdagi savolimiz: ko'zi ojiz abituriyentlar test sinovlarida qatnashmasdan og'zaki tarzda imtihon topshirsalar ham bo'ladimi? Sarvinoz Alijonovadan kelgan savol. Albatta, demak, ko'zi ojizlar toifasi bizda alohida qaraladi. Aslida ular ham nogironligi bo'lgan shaxs hisoblansa-da, ko'zi ojizligi uchun nogiron bo'lgan abituriyentlarimiz ko'zi ojizlar toifasi deb aytamiz. Ularning imtihon topshirish tartibi alohida, ya'ni ular test sinovlarida ishtirok etmaydi. Ular uchun oliy ta'lim muassasalari tomonidan maxsus imtihonlar tashkil etiladi. Va mazkur imtihondan o'tgan abituriyentlarimiz to'g'ridan-to'g'ri qo'shimcha davlat granti asosida talabalikka tavsiya etiladi. Bunda 100 ballik baholash tizimida 55 yoki undan yuqori, 5 ballik baholash tizimida 3, 4 yoki 5 ball olgan abituriyentlarimiz bevosita hech qanday tanlovsiz, boshqalarning tanloviga ta'sir qilmagan holda qo'shimcha kvota asosida o'qishga qabul qilinadi. Siz abituriyent 2023 jonli muloqotini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'taman, bugungi mavzuimiz abituriyentlarni qiziqtirgan eng muhim umumiy savollarga javoblar. Biz esa ko'zi ojizlarga yaratilgan imkoniyatlar va test jarayoni haqida gaplashayotgan edik. Demak,
ko'z ojizlarning imtihoni haqida aytib o'tdik. Endi bevosita kimlar ko'z ojizlar toifasiga kirishi haqida ma'lumot berib o'tsak, demak, Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 20-iyunda qabul qilingan 393-son qarorida ko'z ojizlar toifasiga kimlar kirishi ko'rsatilgan va unda 4 ta toifa keltirib o'tilgan. Birinchisi va eng asosiysi bu birinchi guruh ko'zi ojiz shaxslar. Demak, bilamiz, nogironligi bo'lgan shaxslarga Respublika tibbiy ijtimoiy ekspertiza inspeksiyasi tomonidan nogironlik to'g'risida ma'lumotnoma beriladi va bunda nogironlik guruhi ko'rsatilgan bo'ladi. Demak, ularda ko'z ojizlik bo'yicha nogironlik birinchi guruh bo'ladigan bo'lsa, ular qayerda ta'lim olgandan qat'iy nazar, bu umumiy maktab bo'ladimi yoki maxsus maktab bo'ladimi, ular ko'z ojiz toifasiga kiradi. Endi keyingi 3 ta toifamiz bu maxsus maktab, maxsus akademik litsey va maxsus kollejlar. Ya'ni ko'z ojizlar uchun ixtisoslashgan maxsus ta'lim muassasalarida ta'lim olgan abituriyentlarimiz, ularning ko'z ojizlik bo'yicha nogironlik guruhi nechinchi guruh bo'lishidan qat'iy nazar ko'z ojiz sifatida qaraladi va ular ko'z ojiz toifasiga kiradi. Demak, mana shu toifalardan biriga kirgan ko'z ojiz abituriyentlarimiz bevosita oliy ta'lim muassasasiga borib, maxsus imtihondan o'tgan holda talaba bo'lishlari mumkin. Ularga, demak, test sinovida ishtirok etishing kerak degan talab qo'yilmaydi. Rahmat. Demak, navbatdagi savol yonayotgan smayliklar bilan yuborishdi. Meni juda ham yonayotgan savol bo'lsa kerak. Diplom Aman, nima texnikum talabasiman, bitiruvchisiman, lekin amaliyotda men diplom olmadim, bugun oxirgi kun-ku, qanday ulguraman degan savol. Ha. Bu savol bu shakldagi savollar bizda ijtimoiy tarmoqlarimiz orqali ham kelgan va ularga to'g'ri tushunchalar berganmiz. Ya'ni kollej hamda texnikumlarda asosan qabul 10-avgustdan 10-sentyabrgacha bo'ladi har yili. Undan keyin o'quv jarayonlari boshlanadi va unda o'quv jarayonlari boshlangandan keyin dasturlariga ko'ra hozirda ayni shu murojaatchimiz demak amaliyot o'tayotgan bo'lsa ularga hali diplom berilmaydi. Chunki amaliyotni muvaffaqiyatli tugashi, belgilangan tartibda tamomlashi va o'sha amaliyot natijalari ham diplom lavozimlariga kiritilishi zarur bo'ladi. Bu o'z navbatida demak ma'lum vaqtni talab qiladi. Ammo bugun oxirgi kun o'qishni topshirish uchun texnikum yoki kollejni bitirganlik to'g'risidagi hozir diplom shart emas. Ayni shu yaqin 2 yildagi bitiruvchilarni nazar tutyapmiz. Chunki ularda umumiy ta'lim, ya'ni 11-sinfda tugatganlik attestati yoki ilgari 3 yillik tizimdagi kasblar kollejlarini tugatganlik haqida diplomlari bo'lishi mumkin. Ana shu diplomlari yoki o'sha hujjatlari bilan birga demak, onlayn ro'yxatdan o'tishlari mumkin bo'ladi. Demak, talab qilinmaydi. Xuddi shunday. Hozir uni yangi endigi bitirayotgan texnikum yoki kollejni diplomini kutish shart emas. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi savol. Men 5 yillik staj bilan tavsiyanoma oldim, lekin o'qishga hujjat topshira olmayapman. Tavsiyanoma tekshirilmoqda bo'lib aylanib turibdi, ya'ni zagruzka bo'lib turibdi. Endi qachon javob chiqadi? Bugun oddiy sirtqi pedagogika yo'nalishiga topshirdim. Tavsiyanomam o'tadimi shu holatda? Demak, bu savolga ham juda ko'p javob berilgan va abituriyentlarimizni o'zini savolida bu savolga javob turibdi. Ya'ni ularda imtiyoz ko'rinayotgani bu ularda imtiyoz bor ekanligini anglatadi. Chunki bu imtiyozlarni hech birini abituriyentlarimiz o'zi kiritmagan. Faqatgina chet tilidan xalqaro sertifikatlardan tashqari. Ya'ni bu o'sha xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan beriladigan tavsiyanomami yoki boshqa tashkilotlar tomonidan beriladigan tavsiyanomami, barchasi mana shu tashkilotlar tomonidan bizning bazamizga kiritib berilgan ma'lumotlar asosida avtomatik tarzda chiqarilyapti. Tizim ishlayapti. Agar abituriyentimizda mana shu tavsiyanoma bo'lmaganda yoki mana shu imtiyoz bo'lmaganda o'z-o'zidan ularning shaxsiy kabinetida bu ma'lumotlar aks etmagan bo'lar edi. Endi tekshirilmoqda degan yozuv nima bilan bog'liq? Hozirgi kunda o'sha tegishli tashkilotlarga imtiyozlarni kiritib berish uchun maxsus login parollar va tegishli axborot tizimlariga ruxsatlar berilgan. Va mana shu ruxsatlar hali yopilmagan. Ya'ni ularda ma'lumotlarni tahrirlash imkoniyati haligacha mavjud. Ya'ni hozir ham qaysidir abituriyentga tegishli tavsiyanomani kiritishi yoki
biror tavsiyanoma xato kiritilgan bo'lsa, bu tavsiyanomani olib tashlash huquqiga ega. Demak, ro'yxatdan o'tish yakunlangandan so'ng ularning ruxsati yopiladi, imtiyozlar yakuniy holatga keladi va abituriyentlarimiz ruxsatnomani yuklab olgan paytda imtiyoz tasdiqlangan bo'lsa chiqadi, tasdiqlanmagan bo'lsa chiqmaydi. Va bu yerda hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Agar haqiqatdan ham chiqqan bo'lsa, ularning qo'lida o'sha tavsiyanoma mavjud bo'lsa, albatta bu tasdiqlanadi, hech qanday xavotirga o'rin yo'q. Tushunarli, rahmat. Navbatdagi savol. Men hujjat topshirib bo'ldim, dastlabki imtihondan arab tilida topshirdim va ijodiy imtihonga o'tdim. Endi chet tilini o'zgartira olmaymanmi? Deyilgan. Bu yerda dastlabki imtihon arab tilidan topshirdim deyapti. Demak, katta ehtimollik bilan ijodiy imtihonlar bo'lishi mumkin. Islom akademiyasi bilan bog'liq, chunki faqatgina ikkita oliy ta'lim muassasasida bu diplomatiya va Islom akademiyasida dastlabki imtihonlar mavjud. Adashmasam, diplom akademiyasida diplomatiya universitetida arab tilidan imtihon mavjud emas. Demak, yagona holat qolyapti bizda Islom akademiyasi. Demak, ularda dastlabki imtihon universitetning o'zi tomonidan, akademiyaning o'zi tomonidan o'tkaziladi va dastlabki imtihon bilan test sinovi bir-biriga bog'lanmagan. Ular ro'yxatdan o'tishda fanlar majmuasida chet tili bo'ladigan bo'lsa, chet tilini dasturda ko'rsatilgan 14 ta tildan istalgan birini tanlashi mumkin. Demak, dastlabki imtihonni arab tilida topshirgan bo'lsa ham, bu yerda chet tili sifatida turk tilini yoki ingliz tilini yoki koreys tilini umuman dasturda mavjud istalgan tilini tanlagan holda shu tilda topshirish huquqiga ega. Shaxsiy kabinetdan boshqariladi bu. Bu o'sha shaxsiy kabinetdan ro'yxatdan o'tish paytida so'raladigan narsa, demak, ular ta'lim yo'nalishlarini tanlayotganda fanlar majmuasida chet tili mavjud bo'ladigan bo'lsa, siz chet tilini qaysi tilda topshirasiz degan savol qo'yiladi va abituriyentimiz dasturda mavjud tillardan birini tanlash kerak bo'ladi. Va tillarni tanlashda ularga qandaydir cheklovlar mavjud emas. Bundan 2 yil, 3 yil oldin ularga shunday cheklov qo'yilardi. Agar ingliz, nemis, fransuz tillaridan boshqa chet tilda abituriyentimiz imtihon topshirmoqchi bo'lsa, unga maktabda shu tilda o'qigan bo'lishing kerak degan talablar qo'yilgan. Bu oldin bo'lgan. Ortiqcha ovoragarchiliklarni oldini olish maqsadida bo'lgan bo'lsa kerak. Albatta. Endi bu oldin ingliz, nemis, fransuz tilidan tashqari boshqa tillardan imtihonlar bevosita oliy ta'lim muassasalari tomonidan tashkil etilishi bilan ham bog'liq edi. Hozir to'liq barcha tillardan imtihonlar agentlik tomonidan tashkil etilyapti. Demak, hozir ularga bunday cheklov qo'yilmagan. Haqiqatan ham abituriyent mazkur tilni o'zlashtirgan bo'lsa, shu tilda imtihon topshira olaman deb hisoblasa, bemalol tanlab bu tilda imtihonda qatnashishi mumkin. Rahmat. Navbatdagi savol. Menimcha hammani qiziqtirayotgan savol, abituriyentlarning ruxsatnomasi qachondan chiqishni boshlaydi? Ruxsatnomalari taxminan iyulning so'nggi kunlarida, ya'ni 27 yoki 28 iyullardan chiqishni boshlaydi. Lekin buni aniq kunini va vaqtini ayta olmaymiz, chunki biz millionlab abituriyentlar haqida gaplashyapmiz va ularning ro'yxatdan o'tish haqida yakunlanmagan. Ro'yxatdan o'tish yakunlangandan so'ng bu ma'lumotlar tahlil qilinadi, ularning taqsimoti amalga oshiriladi, ularning test topshiriqlari kitobi, javoblar varaqalari shakllantiriladi va hududlarga yetkaziladi. Umuman barcha ma'lumotlar tahlil qilingan holda ularga ruxsatnoma shakllantiriladi. Va mana keyingi ko'rsatuv, xudo xohlasa 27 iyulga to'g'ri kelyapti. Shu ko'rsatuvda ishtirok etayotganimizda bemalol ruxsatnomalar qachondan chiqishi, imtihonlar qachondan boshlanishi haqida ham ma'lumotlar bera olamiz. Balki unga qadar ruxsatnomalar chiqib qolishi ham mumkin. Xo'p, lekin navbatdagi savol ham mana shu javobga olib kelishi mumkin. Ijodiy kasbiy imtihonlar javobi qachon chiqadi? Suhbatdan 2 kun bo'ldi o'tib kelganimga, lekin hali natijani bilganim yo'q. Qanday va qachon bilsam bo'ladi? Bu adashmasam chet tilidan ijodiy imtihonlar haqida gap ketyapti. Demak, chet tilidan ijodiy imtihonlar 4 ta ko'nikmani baholashga qaratilgan. Bu tinglab tushunish, o'qish, yozish va gapirish ko'nikmalari. Bu 4 ta ko'nikmani baholash imtihonlari bir vaqtda o'tkazilmaydi. Ular 2 bosqichga bo'linadi. Demak, suhbat bosqichi va yozma qismi. Hozirda, demak, 17, 18, 19 va 20 iyul kunlari suhbat bosqichi o'tkazildi va mana bugun oxirgi kun. Ertadan boshlab uning yozma qismi o'tkaziladi va imtihon natijalari 4 ta ko'nikma bo'yicha imtihonlar yakunlangandan so'ng e'lon qilinadi. Chunki barchasi bir-biriga bog'liq va bu yerda
kasbiy ijodiy imtihonlar, chet tilidan kasbiy ijodiy imtihon natijalari imtihonning ertasi kuni e'lon qilinmaydi. Chunki bunda gapirish, ko'nikmasini baholash va yozma ishni baholashda bevosita ekspertlar ko'magi kerak. Bu ekspertlar tomonidan tekshiriladi. Bu bir hafta 10 kunlab vaqt oladigan narsa. Demak, ularning natijalari taxminan iyulning so'ngi yoki avgustning dastlabki kunlariga to'g'ri keladi. Ko'pchilikda savol bo'ladi, test sinovlari bilan birga e'lon qilinmaydimi? Demak, test sinovi natijasi bilan birga ko'ramizmi degan savollar bo'ladi. Unda emas. Demak, natijalar tayyor bo'lishiga biz e'lon qilamiz va ular orada agar natijasidan norozi bo'lsa, apellyatsiya shikoyati berish imkoniyatiga ham ega bo'ladi. Tushunarli. Lekin bu aynan shu javob nimaga ham tegishlimi? Ijodiy imtihonlarga? Yo'q. OTMlar tomonidan o'tkaziladigan kasbiy ijodiy imtihonda tartib biroz boshqacharoq. Zafar aka. Ha, kasbiy bu alohida iqtidor talab etiladigan yo'nalishlar bo'yicha. Demek bu imtihonlar onlayn ro'yxatdan o'tish yakunlangandan so'ng boshlanadi va har bir bosqichi deylik jismoniy tarbiya va sport universitetida deylik 23-dan boshlanadigan bo'lsa, demak o'sha 23-sanada bo'lgan demak bosqichdagi ijodiy yoki kasbiy imtihonning natijasi ertasi kuniyoq o'sha oliy ta'lim muassasasini veb-sayti va ijtimoiy tarmoqda e'lon qilinadi. Va agarda o'sha qayd etilgan natijadan yoki o'sha baholangan natijadan e'tirozlar bo'lgan taqdirda natija chiqqandan so'ng 24 soat ichida apellyatsiya shikoyati bilan qabul komissiyasiga murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savol. Qabul tugagandan keyin o'zi topshirgan yo'nalishiga nechta abituriyent topshirganini ko'rsak bo'ladimi? Va nihoyat deyishmoqchi menimcha. Albatta. Bo'ladi. Bizda alohida bir platforma mavjud. mandat.uzbmb.uz sayti. Bunda abituriyentlarimiz nafaqat u abituriyent topshirgan yo'nalishdagi abituriyentlar sonini balki bu abituriyentlarning to'plagan balini ham ko'rishlari mumkin bo'ladi. Demak, mana test sinovlari boshlanish arafasida bu yerga abituriyentlarning ma'lumotlari joylashtiriladi. Demak, ro'yxatdan o'tish yakunlangandan so'ng bevosita ma'lumotlar tahlil qilinib, bu platformaga joylashtirishlari boshlanadi. Demak, abituriyentimiz test sinovida ishtirok etgandan so'ng kirib, mana shu saytdan o'zini balidan tashqari shu yo'nalishga topshirgan boshqa abituriyentlar, umuman istalgan yo'nalishga topshirgan abituriyentlarni balini ko'rishi mumkin. Ma'lum bir yo'nalish doirasida qancha abituriyent topshirgani, ularning to'plagan ballari, bu abituriyentlar ichida taxminan nechanchi o'rinda turgani, umuman o'qishga kirish imkoniyatlarini baholab borishlari mumkin bo'ladi va bu ma'lumotlar o'zgaruvchan, chunki birinchi kunni o'zidayoq shu yo'nalishdagi barcha abituriyentlarni natijasi qamrab olinmaydi. Deylik, mana fizika matematika fanidan imtihon o'tkaziladigan yo'nalishni oladigan bo'lsak, birinchi imtihon kunida kimlardir qatnashib, barchasi bu kunda qamrab olinmaydigan bo'lsa, keyingi kunda ham qatnashishi mumkin. Bevosita bu saytdagi ma'lumotlar doimiy yangilab boriladi va saytda qaysi kun, qaysi vaqt holatiga ma'lumotlar aks etgani ko'rsatib turiladi. Rahmat. Navbatdagi savolga o'tsak. Islom Yangiboyevdan kelgan savol. O'tgan yilda abituriyentlar SIM kartasini yo'qotgan bo'lsa, yangi nomerni kiritishi uchun nega BNB agentligiga borishi kerak? Axir hozir biz axborot texnologiyalari asrida yashayapmiz-ku. Abituriyentlar uchun innovatsion yangiliklar yaratishingizni so'rab qolar edik. Taklif bilan birga. Rahmat. Demak, abituriyentimizda biroz yanglish tushuncha mavjud. Unga shu ko'rsatuvda ham, boshqa ko'rsatuvlarda ham javob berganmiz. Demak, ro'yxatdan o'tish boshlangan kuni abituriyentlarning pasport ma'lumotlari va telefon raqami o'rtasidagi bog'liqlikni biz uzdik. Qaysi ma'noda? Bu aynan mana shu toifadagi SIM kartamni yo'qotib qo'yganman yoki SIM kartamni topa olmayapman, boshqa bir o'rtog'imnikidan ro'yxatdan o'tgandim, hozir u yonimda emas kabi turli murojaatlarni inobatga olgan holda oldin ro'yxatdan o'tgan bo'lsa ham istalgan bir yangi raqam bilan kirib ro'yxatdan o'tib pasport ma'lumotlarini kiritadigan bo'lsa, ularning pasport ma'lumotlari yangi telefon raqamiga biriktiriladi. Bu demak 20-iyun kuni taxminan 15:00 atrofida amalga oshirilgan mexanizm. Endi mana shu vaqtdan keyin ro'yxatdan o'tib SIM kartasini yo'qotgan bo'lsa, bunda albatta agentlikka yoki agentlikning hududiy bo'limlaridan biriga murojaat qilishi kerak. O'zimizdan savol. Murojaat qilishga ehtiyoj bormi? Albatta.
Nima uchun yangi raqam bilan ro'yxatdan o'tib pasport ma'lumotlarini kiritganda yangi raqamga biriktirib ketilavermaydi degan savol qo'yiladigan bo'lsa, bu xavfsizlik bilan bog'liq holat. Izohlasak bo'ladi. Misol uchun siz abituriyent sifatida ro'yxatdan o'tdingiz va yo'nalishlarni tanladingiz. Menda sizni pasport kopiyangiz bo'lsa, demak sizni pasport seriyasi, raqamingiz va shaxsiy identifikatsiya raqamingizni bilaman va telefon raqamimni kiritib, bemalol sizni pasport raqamlaringizni kiritgan holda sizni ma'lumotlaringizni o'zimga yuklab olib, akkauntingizni o'zimga birlashtirib olishim mumkin va sizni tanlovlaringizni o'zgartirish imkoniyatiga ega bo'lib qolaman. Shuning uchun ham xavfsizlikni o'ylagan holda yangi raqamga to'g'ridan-to'g'ri biriktirib berilmaydi. Bu o'zi qisqa vaqt, bir oy ichida telefon raqamini yo'qotib qo'yish, o'sha telefon raqamini topa olmaslik, bu aslida abituriyentning juda ham katta e'tiborsizligi. Aslida ular telefon raqamlarini yo'qotib qo'ygan bo'lsa, bemalol borib kompaniyadan tiklab olishlari ham mumkin. Agar bu imkoniyatga ega bo'lmasa, demak biz ularni Toshkent shahriga kelishi kerak deb majburlamayapmiz. Bizning hududiy bo'limlarimiz yoki agentlikka kelganda bizning mutaxassislarimiz abituriyentni shaxsini tasdiqlovchi hujjatini va abituriyentni o'zini ko'rib, haqiqatdan ham o'zi ekanligiga ishonch hosil qilgandagina ularning telefon raqamlarini o'zgartirib berishadi. Rahmat. Navbatdagi savol ham juda ham muhim savollardan biri. Men bu yil 2023-yil maktabni bitirdim, o'qishga hujjat topshirdim, lekin menga to'lov chiqyapti. Tugatgan yili ham 2023 bo'lib ko'rsatilmayapti. Demak, abituriyentlarimiz ro'yxatdan o'tayotganda ularning tugatgan ta'lim muassasasi bo'yicha ma'lumotlari tegishli vazirlik va idoralardan real vaqt rejimida olinadi, qachonki ular joriy yil bitiruvchisi bo'lsa. Endi ayrim holatlar kuzatilyapti, ya'ni joriy yil bitiruvchisi bo'lsa-da, vazirlik idoralarining axborot tizimida ularning ma'lumotlari aks etmagan holatlar. Bunda abituriyent nima qilish kerak? Birinchi o'rinda ular o'zlari tahsil olgan ta'lim muassasasiga murojaat qilib, agar maktab bo'ladigan bo'lsa maktabga, akademik litsey bo'ladigan bo'lsa akademik litseyga murojaat qilib, men joriy yil bitiruvchi sifatida chiqmayapman, tegishli axborot tizimida deb murojaat qilsa, ular bitiruvchi sifatida ularning bazasiga kiritib qo'yishadi. Va bizning saytimizda tugatgan ta'lim muassasasi bo'limida yangilash tugmasi mavjud. Mana shu tugmani bosganda biz yana qayta ularning axborot tizimiga murojaat qilib, ularning ma'lumotlarini qayta yuklab olamiz. Hozir demak, hozir abituriyentimiz shaxsiy kabinetidan tugatgan ta'lim muassasasi bo'limidan yangilash tugmasini bossin, ularning ma'lumotlari qayta yuklab olinadi. Agar qayta yuklab olinganda ham joriy yil bitiruvchisi sifatida ma'lumotlari kelmasa, o'zlari o'qigan ta'lim muassasasiga murojaat qilsin, bugun oxirgi kun. Bugun oxirgi kun, tushunarli. Men 11 sinfda o'qiyman, test topshirishga ro'yxatdan o'tib to'lovni to'ladim, imtihonda ishtirok eta olamanmi? 11 sinfda o'qiyman deyilgan. Eng qizig'i, ular ro'yxatdan o'tib ham bo'lganlar. Bu yerda demak, abituriyentimiz qoidabuzarlik holatini amalga oshirgan deb bemalol aytsak bo'ladi. Chunki ta'lim to'g'risidagi qonunga ko'ra umumiy o'rta ta'lim olgan tasdiqlovchi hujjatga ega bo'lgan shaxslargina oliy ma'lumot olish huquqiga ega. Bu yerda qanday turdagi ta'lim muassasalarini tugatgan bo'lish kerakligi ham alohida ko'rsatib o'tilgan. Demak, ular hozir men maktabni yoki litseyni yoki kollejni oldingi tizimdagi kollej yoki hozirda katta maktablari bo'lishi mumkin. Tugatganman, umumiy o'rta ta'lim olganligim to'g'risidagi hujjat mavjud degan mazmunda ro'yxatdan o'tgan. Ya'ni men tugatganman deb ular ma'lumot taqdim etyapti bizga. Ma'lumotni shunda ham xato ma'lumot taqdim etyapti. Ya'ni bu tizimni aldashga urinish, ma'lumotlarni bir soxtalashtirish desak ham bo'ladi. Bu ma'lumotlar albatta o'rganiladi. Demak, o'zingizdan 11 sinfga endi o'tgan bo'lsa, ular 23 emas, 22-yil bitirganman yoki 21-yil bitirganman deb belgilaganlar. Ularni yosh doirasida ma'lumotlar o'rganiladi, tegishli tashkilotlarga taqdim etiladi va ularni haqiqatdan ham maktabni tamomlamaganligi aniqlanadigan bo'lsa, ular test sinovlariga kiritilmaydi va ularning ma'lumotlari tegishli tartibda o'rganib chiqiladi. Bularga tavsiya sifatida aytamiz. Bekor qilish. Bu shaxsdan qaytishlari kerak. Qaytmasalar ham biz bu narsani aniqlab olamiz. Ular umuman qisqa aytadigan bo'lsa, test sinovida ishtirok etishlari mumkin emas. Etmaydilar, lekin jarima, jazo u tegishli tashkilotlar ko'rib chiqadi. Tushunarli, rahmat. Assalomu alaykum deyilgan navbatdagi savolda men Tojikiston fuqarosiman, qanday qilib O'zbekiston oliy ta'lim muassasalaridan talaba bo'lishim mumkin, qanday ro'yxatdan o'tsam bo'ladi deyilgan. Xorijlik fuqarolar, ya'ni xorijiy davlatlarning fuqarolarini albatta O'zbekistondagi fuqarolar kabi oliy ta'lim olish huquqiga ega respublikadagi davlat oliy ta'lim muassasalarida. Buni alohida tartibi bor. Tartibga ko'ra, demak, xorijiy mamlakat fuqarosi bevosita
oliy ta'lim muassasalarida tashkil etilgan qabul komissiyalariga murojaat qilishlari shart bo'ladi. O'zi asli hujjatlarini olib kelish jismonan, ya'ni shaxsni o'zi barcha kerakli hujjatlarini taqdim etish shart bo'ladi. Bu ta'lim yo'nalishlari yoki ularga bo'ladigan imtihon jarayonlari asosan bu oliy ta'lim muassasalari tomonidan suhbat asosida tashkil etiladi. Bu o'sha ta'lim yo'nalishi uni ixtisosligidan kelib chiqqan holda va oliy ta'lim muassasasi bilan demak o'sha veb-saytlar orqali qabul komissiyasi raqamlariga murojaat qilishlari va batafsil ma'lumot olishlari tavsiya etiladi. O'qishga kirish tartibi esa demak har bir oliy ta'lim muassasasi o'zi belgilaydi. Suhbat yoki suhbat tarzida qabul qilish mumkin bo'ladi. Hujjatni qabul qilish demak bevosita shaxsni o'zini ishtirokida amalga oshiriladi va ular demak to'lov kontrakt asosida o'qishga tavsiya etilishlari mumkin. To'lov kontrakt asosidagi demak tavsiya etilgan taqdirda o'sha O'zbekiston fuqarolari to'laydigan kontrakt summalaridan kam bo'lmagan miqdorda demak bu o'sha belgilanadi va o'sha belgilangan summa miqdorida to'lovni amalga oshirgan taqdirdagina talabalikka tavsiya etiladi. Rahmat javoblaringiz uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, siz Abituriyent 2023 loyihasini jonli tarzda tomosha qildingiz. Biz esa hujjat topshirib ulgurgan barcha abituriyentlarimizga omad tilab qolamiz. Abituriyent 2023 loyihasi o'z faoliyatini davom ettiradi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.